Qur'ondan qancha yodladingiz? Hammasini. To'liq yodlab oldingizmi? Ha. Mashalloh. Mo'tabar yigit bo'libsiz-ku. Tillo yigit bo'libsiz. Siz oltin yigit bo'libsiz. Tirik Qur'on. Mashalloh. Xatmga o'tib bera olasizmi namozda? Ha. Ha, barakallah. Siz ismingiz nima o'g'lim? Muhammad Yahyo. Muhammad Yahyo qoriding. Muhammad Yahyo qori. Qor barakallah. Necha yoshsiz? 7. 7 yosh, mashalloh. Qur'onni yodladingizmi o'g'lim? Qancha? Bir bor. Bir pora yodladingizmi? Allohu akbar. Hali maktabga chiqmadingiz-a? Endi chiqasiz. Maktabga chiqmasam bir pora yodlab oldingiz. Mashalloh. Siz ismingiz kim o'g'lim? İsmim Abdülfattah. Abdulfattoh qori. Shundaymi? Siz qancha yodladingiz? Ben 25 para yatladım. Bu ukangizmi bu kishi? Ha. Qolib ketdingizmi ukangizni? Ha. Qachon to'lov bo'ladi? Xudo xolisi bo'lib qoladi? Ha. Böyle. Ha, barakalloh. Necha yoshsiz o'g'lim? 13 yaşım. 13 yosh, ha? Barakalloh.